Misol uchun daj muzokaralarga ham bormayapti. Endi bizning urushimiz Moskva deyapti. Va Italiya bilan Ispaniya hattoki ayrim bir holatlarda Rossiyaning ayrim bir kompaniyalari bilan ishni davom ettirishni ham ma'qul tutyapti. Germaniya bilan Fransiya, Buyuk Britaniya esa bir-biri bilan har doim ko'rishib, bittasi bitta gapni gapiradi, ma'qullanadi, lekin amalga oshirish mexanizmlari ishlamaydi. Yevropa ittifoqiga Buyuk Britaniya a'zo emas, Brexit qilib chiqib ketgan. Bu orada Fransiyada Brexitni qo'llab-quvvatlayotgan kuchlar hali ham bor. Brexit deyapti ular. Va mana shu Ukraina mojarosi bahonasida endi bu narsa yanada qo'zg'alishi mumkin. Ya'ni ichkarida masala hal emas. Vengriya masala. Vengriyani Yevropa ittifoqidan chiqarish olmaydi, chunki bu katta xato bo'ladi bu. Chunki shundoq burunining ichiga kirib keladi Rossiya hamkorlikka yaqin. Slovakiya bor bu yerda. Slovakiya bor yoki Turkiya misol uchun kirib kelishi. Bu ham bor. Ya'ni Ukrainadan boshqa muammolar ham bor-da va bu Ukraina mojarosini deb ularning integratsiyaviy birlashma sifatidagi mavjud bo'lishligi xavfsizligi mavjud. Bu yerda puldan ustunroq. Shuning ham yetakchilikni qo'llab-quvvatlashni bo'yniga olishga majbur. Va keyinchalik agar urush to'xtamasa hali beri, bu yil oxirigacha borsa, Rossiya bilan muzokaraga kirishadi. Bu tajriba Yevropa davlatlarida bor G'ayrat hoji aka. Asrning boshini eslaylik. 20-asrning boshini, 19-asrning oxirlarida. Bu yoqdan Hindiston o'lkasida Buyuk Britaniya kirib kelgan paytda Rossiya, Chor Rossiyasi, Markaziy Osiyo hududlarini egallaganda o'rtada Afg'oniston bufer zona sifatida qoldirib ketilgan. Bu kelishuvlar bor haligacha. Xuddi shu kelishuvlar endi bu yomon ssenariy albatta, buni hech kim xohlamaydi, lekin shunaqa ssenariy ehtimoli ham yo'q deb bo'lmaydi. Ukraina ham mana shunaqa bufer zona bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni Rossiya bilan muloqotga kirishga majbur bo'lishadi va ularni to'xtash evaziga Ukraina bu yerda na NATOga a'zo bo'ladi, na Yevropa ittifoqiga a'zo bo'ladi, na u yoq o'rtada qolib ketadi davlat. Bu esa juda ham murakkab vaziyat keltirib chiqaradi. Bu degani Ukrainadagi juda ham katta kapitalga ega bo'lgan biznesmenlar oxir-oqibat Yevropaga chiqib ketadi, o'zim kapitalni olib. Va u yerda murakkab vaziyat to'g'ri kelishi mumkin. Mana shu haqida bosh qotiryapti hozir Yevropa. AQSh esa endi bilmasam deb turibdi. Sizlarga ajraman, sizlarga pul beraman albatta. Lekin mamlakatdagi nodir metallar boshqasini ham mana endi qazonmasam bo'lmaydi endi. Deyapti. Va bunga Rossiya e'tiroz ham bildirayotgan yo'q. Hattoki biznikiga ham qazo kerak bo'lsa deyapti. Marhamat deyapti. Birga qazo olamiz deyapti, birga foydalanamiz deyapti. Agar iqtisodiy nuqtai nazardan taroziga qo'ysangiz, real holatda endi men buni yaxshi demoqchi emasman, lekin men afsuski shunday Ukraina